Mana bugun 8-may, bahorning oxirgi oylari ham keldi. Mana sizlar bilan hozir tabiat manzarani olaman. Mana ko'rsat, daraxtlar. Qushlar. Mana daraxtlar. Yam-yashil bo'lib ketgan. Qizg'aldoqlarim ochildi. Mana glas, hayla, yong'oq. Mana ham bitta glas, hayla yong'oqlar, bodom daraxti. Hayla, qizg'aldoq, hayla. Daraxtlarni ko'ryapsizlarmi? Dahshat ko'p. Yam-yashil bo'lib turibdi hamma yerimiz. Heyla daraxtlar. Qishlog'imiz daraxtlar. Mana olmalar katta bo'lib soldi. Shu yili har ko'rsataman sizlarga. Katta bo'lib soldi. Mana. Mana katta olmalar soldi. Mana. Mana olxori. Bu shirin olxori, bu achchig'i. Mana achchiq olxori. Achchig'i. Mana boynagi olma daraxti. O'shandan ko'p balo soldi. Mana. Eyla mayska glas. Mana makkayi. Dedi. O'shanaqa narsalar.
Sizlarga mayski g'alosni ko'rsataman. Mana ko'p bedalar. Ana daraxtlar kattakon bo'lib ketgan. Mana shaftoli ham solgan. Hayla giloslar dahiya katta bo'ladi pishsa. Yana bir olaman sizlar bilan manzarani. Yana yozdami, kuzdami olib beraman sizlarga. Keyin yozdagi mevalarni, pishgan mevalarni ham olamiz birgalikda. Hali yana olamiz. Hep birga olamiz. Mana bedalar, mana pishak. Pish desa keladi oldiga. Nalarda yam-yashilda bizlarning qishlog'imiz. Hali bedalar gartaq qoldi pishishiga. Olmalar tirama pishadi. Kuzning oxirgi oyida. O'riklar yozlarda pishadi. Gullolalar. Baq. Hayla gilos. Hayla olxori. Hayla o'rik. Hayla shaftoli. Hayla shaftoli. Yong'oq. Tut. Bahayla ko'p narsalar. Yong'oqlar zo'r soladi. Bittasi ko'r yong'oq. Ketdik, endi boshqa yerlarni ham ko'rsataman sizlarga. Makkaylarni ko'rdingizlarmi? Mana. Hali kechakdan o'sayapti. Uni boshida qarg'alar yeb ketadi. Hozir unga bir texnologiya ishlab chiqardik. Mana texnologiya. Shuncha qarg'alar ketadi. Mana. Mana bedalar. Bedalarni ko'ryapsizlarmi? Mana katta o'rik. Juda ham katta o'rik. Bunda dahshat ko'p soladi. Mana kartoshka. Hayla o'zim bog'. Mana bog'ga keldik. Hozir sizlarga pomidorlarni ko'rsataman. Mana bog'. Mana bog'. Mana qulupnay.
qulupnay chiqayapti asta-asta. Mana pomidorlar. Mana golbarski. Mana bu yerga handalak egamiz, qovun ekamiz. O'shanday bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hozir yana kartoshkalarimizni ko'rsatamiz. Mana kartoshkalar. Xon u yoqda ular turibdi. Pomidor. Pomidorlar. Ko'p ekib tashladik pomidorni. O'zi. Ko'p tomosha qilamiz endi. Hamma yer manzarasi ko'rinadi. Endi shu yerdan videoga olamiz. Mana pomidorlarni ko'ryapsizlarmi? Mana shu bizning bog'imiz. Hamma ekinlar bor, o'tlar bor, daraxtlar bor, bog'lar bor. Uyimiz bor, giloslar bor. Qo'ni-qo'shnimizniki. Ular ham yaxshi bizlarni gilos yeyishga chaqiradi. Teraklar, hamma yoqlarda daraxtlar ko'p. Mana o'rik daraxtlari, shunday ko'p daraxtda sanog'ini bilib bo'lmaydi. Lolalar. Davcha. Davcha va bog'lar. Qushlar ham uchib sayrab yuradi. O'zi yoqda dahshat ko'p lolalar. Endi videoga olyapman. Ha. Aldım. Alhamdulillah. Mana daraxtlar. Qizg'aldoq lolalar. Lotoq. Pomidorlarni ko'rdingizlar. Mana pomidorlar.